Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem Müslüman brotherlarımız ve Müslüman opa singillerimiz. Sizler bilen yana halollik ziyneti loyihasida uchrashib turganimizdan xursandmiz. İnşallah bugün qarz to'g'risidagi mavzuyimizni yana davom ettiramiz. Xalqimizni orasida bo'layotgan jarayonlar va ularning bir misollari bilan sizlarga batafsil ma'lumot yetkazishlikka harakat qilamiz. Shariati islomiyada qarz ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchisi dayn ko'rinishda, ikkinchisi qardun ko'rinishda bo'ladi. Dayn uning ta'rifi qanday? Dayn ko'rinishdagi qarzning ta'rifi shuki, insonning bo'ynida ilib olingan, berishligi shart bo'lingan bir har qanday narsa bo'lmasin, u dayn bo'ladi. Misol uchun birovning molini nasiyaga sotib oldingiz, to'lanadigan pul u dayn bo'ladi. Yoki birovning moli sizning qo'lingizda edi, u talofat ko'rdi va ana o'sha ko'rilgan talofatni sizni bo'yningizga tushadi va uni to'lashingiz u ham dayn bo'ladi. Yoki shunga o'xshagan yana boshqa misollar bor. Bu daynda to'lash muddati belgilanishligi shart hisoblanadi. Chunki to'lanishlik muddati belgilanmasa, ikki taraf o'rtasida janjal bo'lishligi mumkin. Va mana shu janjal, dilxiraliklar va hokazo holatlar yuz berishligi mumkin. Ikkinchi ko'rinishi bu qardun ko'rinishdagi holat, ya'ni bunda bu turdagi qarz birinchisidan farqli bo'ladi. Farqi nimada desa, uning ta'rifida keladiki, bir muhtoj inson birovdan qarz olishlik paytida bir muhtoj inson kelib birovdan keyinchalik bir oz muddatda ishlatishlik evaziga bir narsani olib, keyin qaytarib berishlikka qasd qilinsa, so'ralsa, bu Xudoning yo'lida bir fi sabilillah beriladigan qarz ko'rinishi bo'ladi. Bunda muddat belgilanishligi shart hisoblanmaydi. Chunki beruvchi inson Allohning roziligi uchun bir savob umidida oxiratini o'ylab bir narsa beradi. Bunda muddat belgilanmaydi, hozir aytganimizdek va beruvchi inson oluvchiga nisbatan rahm shafqatliroq, uzunroq savob umidida tashab qo'yadi. Endi o'zi qarz olishlikda qanday shartlar bor? Ya'ni qarz beruvchi uchun qanday shartlar bor? Qarz beruvchi birinchidan o'zini moli bo'lishligi kerak. Chunki qarz berishlik bu savob umidida qilinadi yoki bir yordam tarzida qilinadi berilajak narsa. Demak, bunda o'zini moli bo'lishligi shart. Chunki o'zini moli bo'lmasa, misol uchun yosh bola hali mulk o'ziniki emas, voyaga yetmagan yosh bola. U ota-onasini mulki yoki kimni tasarrufida bo'lsa, o'shani mulki hisoblanadi, uni qarz berishligi joiz emas. Yo'inki birovning mulkini aylantirib yurgan, birovning mulkini ishlatib turgan kishi egasidan ruxsat so'ramasdan qarz berishligi mumkin emas, chunki u o'ziniki emas. Demak, birinchidan u o'ziniki bo'lishligi kerak. Ikkinchidan, qarz berguvchi berayotgan paytda oluvchi ayni damda olishligi shart. Shu olgan paytda qarz bitimi yuzaga keladi, paydo bo'ladi. Agar o'sha payt olmasa nima bo'ladi desa, qarz bitimi paydo bo'lgan bo'lmaydi, chunki sharti to'g'ri kelmayapti. Berganda olishlik. Qarz berishlikning 3-chi sharti bu o'xshashi bor narsalardan berishligi shart. Chunki o'xshashi bor narsa, misol uchun oltin, kumush yoki qog'oz pul. Uni oldi, ma'lum bir muddat ishlatdi va ayni o'sha narsaning o'zini qaytarib beryapti. Unda qiymat o'zgarmaydi. Yoki tosh u tarozi bilan hisob-kitob qilingan narsani qaytarib berishligi bor. Lekin ba'zi bir narsalar bor, ularning miqdori, qiymati bir xil bo'lmaydi. Misol uchun hayvon. Sigir bo'lsin, qo'y bo'lsin, echki bo'lsin va hokazo. Uni birov boshqa xil narxda, yana boshqa kishi kelib boshqa xil narxda belgilashligi mumkin. O'sha uchun hayvondan qarz berishlik joiz emas deyishdi. Va 4-chi sharti, demak, qarz beruvchi inson qarz oluvchi kishidan qo'shimcha manfaat ko'zlamasligi kerak.
manfaatlarning holati har xil dedilar. Bir necha bir ko'rinishlari bor dedilar. Birinchidan, misol uchun birovga siz 1 million pul beryapsiz. 1 million pul berayotganda shu pulni menga 1 million 100 qilib qaytarasan deb shart qo'ysa, riboni ayni o'zi bo'ladi. Ikkinchi ko'rinishi bu mol qarz berayotganda yoki pul qarz berayotganda qarz beruvchi kişi sifatini oliyroq, yaxshiroq qaytarib berishlikni shart qilishligi. Deylik, navi pas bir narsani beradida, keyin navi balanroq, oliyroq qilib qaytarib olishlikni o'rtaga shart qiladi. Bu ham harom hisoblanadi, bu ham ribo hisoblanadi. Uchinchi ko'rinishi biron bir xizmat qildirishlik. Deylik, sizni biron bir qo'lingizdan ish keladi, mana sizda o'sha ishim tushib turibdi. Siz keldingiz mandan pul so'radingiz yoki biron bir qarz so'radingiz. Shunda men sizga qarz berayotgan mahalimda sizdan faloncha ishimni ham qilib bersangiz deb shart qo'yaman. Demak, bu shart qo'yishim ham ribo harom hisoblanadi. 3-chi, 4-chi ko'rinish esa 4-chi ko'rinishdagi holat esa bu qarz berganda haligi qarzni boshqa joyda qaytarib berishlik shart qilinadi. Misol uchun biz Rossiyadamiz, sizga qarz beryapman va siz o'sha qarzni va shart qilib qo'yyapmanki, birodar, bu qarzni O'zbekistonda sizdan olaman deyapman. Bu holatda qanday ribo bor deyilsa, bunda aytiladiki, yo'l Rossiyadan O'zbekistonga olib kelguncha ketadigan xavf xatar, bo'ladigan xavf xatar masalasi turadi. Bunda men manfaat ko'zlayapman. Demak, bu holatda ham qarz berishlik va bundan foyda tama qilishlik harom hisoblanadi. Shariat olimlarimiz, fiqh ulamolarimiz aytadilarki, agar birovga qarz bersangiz, hech narsani shart qilmasangiz, Allohning yo'lida birovga bir miqdor pul berdingiz, tilla berdingiz va hokazo. Endi u inson vaqti kelib sizga o'shani qaytarayotgan mahal, to'liq qaytarib bo'lgandan keyin ustida agar o'zi ko'nglidan chiqarib yana bir narsa qo'shib bersa, biron nima hadiya qilsa, u hadiyani qabul qilishlik joiz hisoblanadi. Sababi siz berayotganda hech narsani qasd qilmadingiz, foyda olishlikni o'ylamadingiz. Shunchaki berdingiz Allohning roziligi uchun. Bugungi qarz to'g'risida so'zlashmoqchi bo'lgan masalamiz shu edi. Inshaalloh kelgusi sonlarimizda yana bu haqda, qarz to'g'risida yana kengroq bir masalalarni bayon qilamiz. Salomat bo'linglar. Sof ilm uz, foydali ilm jannatga yo'l.